eat, Joe. Joe, I didn't eat today, Joe. Men bugün hiç narsa yemadim. Joe, nega bilasiz mi? Benzin tufayli. Tasavvur qiling, mening mashinam bor. Joe, lekin menga qarang. Ayoqlarim yerda. Men o'z mamlakatimda ko'chalarda yurishim kerak. Chunki benzin narxi juda ham oshib ketgan. Nega bizga bunday qilyapsan, Joe? Amerikalikning ushbu murojaati rapper Elixent tomonidan nashr etilgan. Sharhlarda odamlar Donald Trumpning qaytishini talab qilmoqda. Yoqilg'i narxining oshishiga amaldagi prezident, ya'ni Joe Biden aybdor deb ayblashmoqda. Why are you doing us like this, Joe? Подали машину. Да. Расход есть. Точно так отработал карандашами и семечками. Понял. Россия Федерациясы Мудафа Вазирлиги Россия Аэрокосмик кучлары армия авиасиясының вертолеты томонидан Украина харби техникасы ва ишчи кучуга хужум акс еткен видеоны элон кылды.